Assalomu alaykum. Mana M37 trassaga ikkinchi mashinamiz kirib keldi. Buxoro viloyati G'ijduvon tumaniga. 7 aprel, 7 fevral deb xato gapiramiz ertalab. Xudo xolasa, mana mollarni ko'rsatib o'taman. Mana Angusi ham bor, limuzini ham bor, Mickey Mouse ham bor. Mana M37 trassa. Xo'p, soat 5 bo'ldi, mana ikkinchi mashinamiz kirib keldi. Mollarni zo'rlari bor. Kelaverasizlar. Mollarni sonini cheki yo'q aytib o'tganimizda. Mana bu nomerlarga aloqaga chiqinglar. Mollarni yetkazib beraveramiz. Keyingi videolarga mollarni to'liq обзор ini, ma'lumotlarni berib o'tamiz. Telegramga kirsalar, Telegram kanalimizga, bu Instagramga yo'q ma'lumotlar bor.